如果遇到难题，我们会来帮助你。小分队一定完成它，小分队一定完成它。怪物遇到难题，我们会当起帮忙。小分队一定完成它，小分队一定完成它。怪物数学小分队，怪物数学小分队。超级聪明、超级厉害、超级神奇的怪物数学小分队。Zöşi galet məxluqlarının dala damığı. Markes, bizdə qancha g'alati məxluq pechinimiz bor? Ha, 1, 2, 3 dal galet məxluq pechinimiz bor. Boludu. Bu men eng yaxshi ko'radigan yepishqaq pechini. Yepishqaq pechini bo'lsa, meningmi yaxshi ko'rdig'inim. Markes, bizda hozir qanchalik pechini qoldi? 1, 2, 3 dal. Chekiraq ekran doim qovuni qo'rqitib yutadi. Chekiraq ekran. Moslaviyadagi ma'lum bir joyda bir g'alati maxluq yordamga muhtoj bo'lib yetibdi. Qayerda g'alati maxluq yordamimizga muhtoj bo'lsa, g'alati maxluq matematika atrofida paydo bo'ladi. Bu zishi g'alati maxluq ekan. Yana bu Moslaviyadagi eng tamatollaydigan g'alati maxluq. Yaxshimisiz, zishi g'alati maxluq. Ha, yaxshimisizlar? G'alati maxluq matematika atrofidagilar. Men va tamoq tanlaydigan g'alati maxluq akam bilan birga bog'chada bir qitimliq tanla-dala tamog'i o'tkazmoqchi edim. Aslaga hojtim tushib qoldi. Sizga qanday yordamimiz kerak? Men hozir basit ko'rada qo'limda 2 parcha dala tamoq setimlish tizimligi bor. Bu meniki, bu mening akamniki. Biroq qanchalik narsa setib olsam bo'ladiganligini hisoblayolmadim. Oladigan narsamizning soni talondagi bilan o'xshash bo'lish kerak. Chunki har ishkilimiz bek tamoq tanlaymiz. Biz bildik. Asirmanglar, g'alati maxluq matematika atrofidagilar hozirda yo'lga chiqdi. Tezroq kelinglar, amisa. Biz ishi g'alati maxluqning mol setilish taloniga asosan narsa setilishga yordam qilaylik. Biz g'alati maxluq matematika o'qimida foydalanaylik. Shundoq, chunki g'alati maxluq matematika o'qimi har qanday masalani hal qila oladi. Albatta, chunki g'alati maxluq matematika o'qimi hamma yerda mavjud. G'alati maxluq matematika atrofiga qo'shilib birlikda vazifa o'rningiz bormi? Sepimizga qo'shilinglar, sepimizga qo'shilinglar. Sepimizga qo'shilishni xohlamsizlar? Bek yaxshi bo'ldi. Avval biz matematika maxfiy askarning so'ziga muhtoj. U bizning vazifani o'rnatishimizga yordam beradi. Raqamli maxluq keldi. Bugungi g'alati maxluq matematika askarning so'zi bo'lsa qo'shish. Kelar qatim raqamli maxluqni ko'rganingizda biz bilan birlikda g'alati maxluq matematika maxfiy ko'rsatma so'zini tanglading. Biz birlikda matematikaning qiziqarli sirlarini ochaylik. Qo'shish. Hozir demaysan-ku, kelar qatim raqamli maxluqni ko'rganda andin degan. Ma'qul. Men doim unutib qolaman. Mayli, g'alati maxluq matematika atrofi biz shu g'alati maxluqqa yordam qilib, alayda mal setib olish tizimligidagi narsalarni elish beraylik. Dal vaqtida keldinglar, g'alati maxluq matematika atrofidagilar. Mening birmuncha bir taraf qiladigan muhim masalalarım bor edi. Biroq men bu birga vaqtimni zishi g'alati maxluqning mal setilish tizimligini aslan elish isrof qilmasam bo'lmaydi. Kelishki maqsadimiz dal shu. Tushmijaz Chango apandiga yordam qilg'ili keldik. Tamoq tanlaydigan bu maxluq meni bek bizar qildi. Bu mal setilish tizimligi. Bu tizimlikdagi narsa qarmoqqa o'xshashda qiladi. Shundoq. Akam bilan men har ishkilimiz dala tamog'i yeganda sesiq pura qo'shilgan pechini yeyishni bek yaxshi ko'ramiz. Biroq bizning yeydigan yemaklik sonimiz aniq. Chunki har ishkilimiz bek tamoq tanlaymiz. Sizlarmi bilasizlar-ku? Biz bildik. Asirmanglar, biz qanchadan sesiq puraqliq pechini olsak bo'ladiganligini hisoblaymiz. Sizlar hisoblanglar. Men bizning dala tamog'imizni yeydiganga yaxshiroq o'rin topqilib boray. Men bu tizimlikdagi sesiq puraqliq pechinni og'ilib boray. Amisi men bu tizimlikdagi sesiq puraqliq pechinni og'ilib boray. Biz yetarlik oldikmi? Yoki jiqilib oldikmi? Biz qanday qilsak sesiq puraqliq pechinisini to'g'ri bo'lganligini bilamiz. Siz haqqıga ovozni oldingizmi? Men oldim. Raqamli g'alati maxluqning ovozi. Demak biz birlikda g'alati maxluq maxfiy ko'rsatmasini deyishimiz kerak ekan. Qo'shish. Ko'pchilik tayyorlig'ini bitdimi? Undaqda birlikda deymiz. Men 3 sanayman. 1 2 3 Qo'shish. Qaranglar, muvaffaqiyat qozondik. G'alati maxluq matematik ko'rsatkich ekrani keldi. Bir
g'alati maxluq o'zining put barmoqini sanayotidi. Uning qancha tal put barmoqi borligini hech kim bilmaydi. 1, 2, 3, bu putda 3 tal put barmoqi bor ekan. Bu putda qancha tal put barmoqi bordi? 1, 2, 3, 4 tal put barmoqi bor ekan. 3 tal put barmoqiga 4 tal put barmoqini qo'shsak qancha tal put barmoqi bo'ladi? Qo'shib hisoblab baqayli. Qo'shsak qancha tal bo'ladi ekan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu g'alati maxluqning jami 7 tal put barmoqi bor ekan. G'idiqlayli. Bo'ladi, bizga 5 joy yordam qildi. Biz hozir qo'shishning nimaligini bilib oldik. To'g'ri, siz hozir barliq narsalarni qo'shib hisoblab baqsangiz bo'ladi. Bu shunday qilsangiz qancha tal barliqni bila olasiz. Biz bu mol setilish tizimidagi narsalarni qo'shib hisoblasak bo'ladi. Qo'sh so'zi matematikaning maxfiy ko'rsatma so'z bo'lgan ekan. Biz birlikda g'alati maxluq matematik bilimlardan foydalanaylik. Oy! Bo'ladi kichik do'stlar. Undaqda bu tizimlikda qancha dona sesiq puroqliq pechini bordi? Biz birlikda sinab baqayli. 1, 2, Emsa bu tizimlikda qanchasi bor? 1, 2, 3. Bir tizimlikda 2 tal sesiq puroqliq pechina, yana bir tizimlikda 3 tal bor ekan. Jami qancha dona sesiq puroqliq pechini bor ekan? Ha? Biz birlikda sinab baqayli. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane. 3 tane sesiq puroqliq pechiniga 2 tane sesiq puroqliq pechinni qo'shsak, jami 5 tane sesiq puroqliq pechiniga teng bo'ladi. Biz 5 dona sesiq puroqliq pechini olsak bo'g'dak. Vah! Men qo'shishni biladigan g'alati maxluq. Bir dona. 2 tane, 3 tane. 4 tane. 5 dona. Bo'ldi do'stlar, biz bu sesiq puroqliq pechinni elib, zg'ishi g'alati maxluqni topaylik. Mushunda qilsak, u talla dala tamog'ini o'tkazalaydi. Zg'ishi g'alati maxluqi. Biz sizning mol setilish tizimligingizdagi barliq sesiq puroqliq pechini olib keldik. Bek yaxshi oldu. Men bu dala tamıqqa yana boshqa narsalarni tepib kelay. Sizlar bilasizlar, men tamoq tanlaydigan odatim bor emasmi? Biz bilamiz. Men yo'q vaqtda sizlar menga bu taxslarni tizib qo'ysanglar bo'lamdi. Men mehmonlarga qancha tax tizsa bo'ladiganligini bilmadim. Bo'ladi, biz sizga yordam qilamiz. Sizga va tamoq tanlaydigan maxluqlarga taxslar tizib beramiz. Ular 5. 1, 2 tal taxsikan. Bek asankan. To'g'ri dedingiz. Biroq biz yana 3 nafar yangi mehmonlarni qo'shdik. Sal turib ko'rishaylik. 3 nafar yangi mehmon. Undaq bo'lsa hisoblashimiz tezlik to'xtaydi. Shunga biz yana qanchalik taxsi qo'ysak bo'ladigandi? Raqamli g'alati maxluqni ko'rdinglarmi? Demak biz birlikda g'alati maxluq maxfiy ko'rsatmasini deyishimiz kerak ekan. Qo'shish. Men 3 sanayman. Ko'pchilik tayyorlig'ini olibdimi? 1, 2, 3. Qo'shish. Qaranglar, g'alati maxluq matematik ko'rsatish ekrani keldi. Bir g'alati maxluqning 2 tal qo'l barmoq pali bor ekan. Uning hamma qo'l barmog'iga barmoq pali taqo'si bor ekan. Yana qancha tal qo'l barmoq pali bo'lsa bo'ladi? G'alati maxluqning qo'l barmog'ini sanab baqayli, ondan hammani qo'shib baqayli. 1, 2, 3, 4, 5, jami 5 tal qo'l barmog'i bor ekan. Biroq uning 2 tal qo'l barmoq pali bor. U yana qancha tal qo'l barmoq paliga ehtiyojli? 1, 2, 3, 3 tal qo'l barmoq paliga 2 tal qo'l barmoq palini qo'shsak jami 5 tal qo'l barmoq pali bo'ladi. G'alati maxluq baxushal bo'lib ketdi. Va! Bek yaxshi bo'ldi. Biz hozir yana boshqa qo'shishni o'rganib oldik. To'g'ri, xuddi qo'l barmoq palini qo'shgan o'xshash. Taxslar balki mushuning o'xshash. Qancha nafar g'alati maxluq bu dala tamoqqa qatnashadi? Zg'ishi g'alati maxluqi, tamoq tanlaydigan maxluq. Undaqda 2 tal maxluq kelgidek. Yana 3 tal g'alati maxluq keladi ekan. Undaqda jami qancha tal g'alati maxluq keladi ekan? Mening bir amalim bor. Biz zg'ishi g'alati maxluqi bilan tamoq tanlaydigan g'alati maxluqning dala tamoqini ilgari keldiganligini bilamiz. Ulardan boshqa yana 3 nafar g'alati maxluqning keldiganligini bilamiz. 1, 2, 3. Ular bo'lsa yangi kelgan 3 maxluq. G'alati maxluq matematikasi baq qoldi ekan. Emas biz ularni qo'shib sanab baqayli. Jami qanchasi bor ekan? Biz qanchalik g'alati maxluq borligini qo'shib sanab baqayli. Qancha g'alati maxluq dala tamog'iga egilikida? Men sanab baqay. 1, 2. Sol tarafda 2 g'alati maxluq bor ekan. 1, 2, 3. O'ng tarafda 3 tal g'alati maxluq bor ekan. Shunga 3 ga 2 ni qo'shsak jami siz menga hammani sanab bera olasiz. 1, 2, 3, 4, 5. Jami 5 tal g'alati maxluq bor ekan. Shunga bizga 5 tal taxsil lozim. To'g'ri. Biz dala tamoqqa taxsin tuzayli.
Taksini yeterlik tizdiqmi? yoki ortiq tuzib qo'ydikmi? At yo'l su bilan isbotlayli, esinglarda bormi? Biz ularni qo'shib boqayli. Biz jami 5 tal taksiga ehtiyojliq. Undaqda ham sen qancha tal taksi tizilib bo'lindi? 1 2 3 4 taksi yetishmidi. Biz yana bir tal taksi qo'shsak bo'lg'udak. Biz hozir 5 mehmonga 5 tal taksi tayyorlab oldik. Dala tamıqqa dal vaqtida ilgirib keldik. Bu mening akam bo'ladi. Tamoq tanlaydigan maxluq. Sizni kelganligimizdan intayin xushal. Biz 5 nafar mehmonlarga g'alati maxluq pechenisini olib keldik. G'alati maxluq pechenisi? Bək yeyişikdi o qachon. Ular mening eng yaxshi ko'radigan yepishqoq pechenam. Yepishqoq pechina? Yepishqoq pechinimi? Meningki eng yaxshi ko'radigan pechina. Shundaq. Sizlar chaqirgan mehmonlarning haqiqatan tali bor ekan. Qolgan mehmonlar dal sizlarda. G'alati maxluq matematika atritidikilar. Aslarning yordamingizga rahmat etish yuzidan bu talla tamoq aslarni chaqirdik. Bir, ikki, 3 tal g'alati maxluq pechenisi. Her bir odamga birdan. Biz ularga talla tamıqqa qilishga yordam bera oldik. Biz qo'shiqqa oid bilimlarni o'rgangandan keyin anda biz g'alaba qozondik. Şoň albatta biz maxluqlarning usuli orqali qalqish yangirtayli. 3 sanayman. 1 2 3 Biz matematik bilimlarni g'alati ishlaymiz.